qarzlar uziladi, mahbuslar ozod bo'ladi, g'oyiblar ketganlar albatta qaytib keladi, osiylar tavba qiladi, albatta yomonlar jazosini oladi. Mahzun bo'lma. Mahzun bo'lma. Modomiki odamlarga yaxshilik qilar ekansan, albatta mushkullaring hal bo'ladi. Chunki odamlarga yaxshilik qilishlik insonning o'zining mushkullarini hal bo'lishiga sabab bo'ladi. Mahzun bo'lma. Chunki sen qilgan bitta hasanat uchun 10 dan tortib 700 gacha ajr beriladi. Balki undan ham ko'proq. Lekin qilgan gunohingizga bittagina jazo beriladi. Mahzun bo'lma. Senda eng katta ne'mat bor. Chunki sen tavhid kalimasini aytganlardansan. Aqli qilasan, musulmonsan, qo'lingni duoga ko'targan kishilardansan. Sen mahzun bo'lma. Mahzun bo'lma, chunki sen hayotning yengil og'ir, issiq sovuq, faqir boy holatida ham foyda ustasan. Rasul aytgan-ku, mo'minni shajablanadi. Qanaqa kun kelmasa uni foydasi. Yaxshi kun kelsa Allohga shukr qiladi, savob oladi. Mashaqqatli kun kelsa sabr qiladi, yana savob oladi. Bu faqat kimga berilgan? Mahzun bo'lmaydi musulmon odam. Mahzun bo'lma. Axir senda Qur'on bor, zikr, duo bor. Axir senda namoz, amr-i ma'ruf, sadaqa, boshqa solih amallar bor. Boshqalarda yo'q bu narsa. Kim xohlarda dunyoda iymoningni berasan, dunyodagi hamma xohlagan narsangni beraman desa, qaysi mo'min xohlab shu narsani? Odamlarga zulm qilayotgan, haqlarini yeyotgan, tuhmat qilayotgan, bo'xton qilayotganlar ham o'ladi. Zulm ko'rgan, sabr qilgan, savob umid qilgan kishilar ham o'ladi. Lekin Alloh taolaning huzuriga borganda kim yutuqda bo'ladi? Dunyo hayoti vaqtincha. Ad-dunyo sa'a fajal xato degan Rasululloh. Dunyo bir soatlik umr bor yo'q. Ana shu bir soatni ibodat qilib aylantiringlar degan Rasululloh. Kim o'lmaydi? Kim o'lmaydi? Mahzun bo'lma. Axir qora bulutlarni tarqaganini, qorong'i tunni yorishganini, shamollarni to'xtaganini ko'rmaganmisan? İnşallah mashaqqatlarin rohatga, hayotin yorug'likka, kelajagin ne'matga to'lib boradi. İnşallah. Mahzun bo'lma. Agar oldingda chora qolmasa, yo'llar berkilib, umidsizlik bosilib kelsa, yo Alloh degan. Mahzun bo'lma. Agar musibat, baxtsizlik xavotir kelsa, yo Alloh degan. Mahzun bo'lma. Agar keng dunyo tor bo'lib ketgan bo'lsa, ishlar og'irlashsa, yo Alloh deb nido qilgin. Mahzun bo'lma. Agar oldingda eshiklar yopilsa, yo Alloh deb nido qilgin.